Salom o'rtoqlar, bugun sizlar bilan omborxonaga aylanib qolgan mehmonxonani uborga qilamiz. Eski shkafimiz yotoqxonaga sig'magani uchun mehmonxonada turadi. O'rtoqlar, vaqt buncha tez o'tyapti. Farzandlarimga yozni boshida kiydirgan kiyimlarim yoz oxiriga kelib kichkina kelib qoldi. Ishimni shu mittivoylarimni kiyimini sartaroshga qilishdan boshladim. Kiyiladiganlarni shkafga, berib yuboradiganlarni paketga joylab qo'ydim. Men namozlarimni shu xonada o'qiyman, Qur'on tilovatimni ham shu xonada qilaman. Shuning uchun qizimni barcha o'yinchoq va qo'g'irchoqlarni bir joyga to'plab, ustini yopib qo'ydim. Yopib qo'yganim sababi so'nggi paytlarda namozlarimda tez-tez chalg'ib qolayotgandim. Bu haqida ustozimdan maslahat so'raganimda, ular namoz o'qiydigan joyda ko'zi bor rasm yoki qo'g'irchoqlar ochiq turmasin, ustini yopib qo'ying dedi. Chunki ular ibodatda diqqatni chalg'itadi. Hattoki Buxoriy va Muslim rivoyatida ham kelgan, farishtalar it va tasvir bo'lgan uyga kirmaydilar. Shuning uchun men ham qizimning o'yinchoqlarini ustini yopib qo'ydim. Shu sabab bo'ldimi namozlarimda ancha xotirjamlik, sokinlik ortdi. Keyin esa shkafim pastki qavatini yig'ishtirayotib, biroz xotiralar olamiga sho'ng'idim. Kollej davrimdagi vinitkamni topib oldim. U paytlar mazza davrlar edi, g'am tashvishsiz, dardimiz faqat o'yin ko'rgu edi. Kollejdan esa to'g'ri universitet xotiralariga uchib ketdim. Qarang, bu diplomlarni olish uchun necha yil umrimni sarflabman. Universitetni ham darrova bitiribmiz. Vaqt oqar daryo deb bekorga aytishmas ekan, o'rtoqlar. Kechagina o'zimiz shu hayotda yashayotgandik, bugun esa xotiraga aylandi. Sizlarda ham shunaqa bo'lyaptimi yo faqat mendami? Komment yozinglar, birga gaplashamiz. Aytgancha obuna bo'lishni unutmang, Keyingi safar dildan suhbatlashamiz, xo'pmi? Omborxonaga aylanib qoladigan mehmonxonami yana mehmonxonaga aylantirganim yoqqan bo'lsa, tegida yurakchani qizartirib qo'ying, o'rtoqjon. Kelim Pasha. Go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? сказке скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Сколько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было. Tanishtiray o'zimni, ikki shahlo ko'zimni. Otamning yulduz'iman, onamning kunduziman. Shunaqa deb maktab paytida balla qizlar bo'lganda tanishtiruvlar aytardiga, o'rtoqlar, esinglardami? O'siyam rosa balla qizlarga qatnashardim-da. Bitta tanishtiruvim bo'lar. Har safar o'shani aytardim. Assalomu alaykum, ahli musulmon xalqi. Muborak dushanbadir. Diydorlashuvimiz vaqt. Ayni bahor chog'ida tug'ildim men. Esimdan chiqib qoldi uyog'i.
voy sharmanda demanglar, shunaqasi ham bo'lib turadi. Keyingi reyslarda albatta aytib beraman. Sizlar ham farzandinglarga o'rgatsanglar, maktabda balli qizlar bo'lganda aytib berishadi. O'zi hozir ham shunaqa tanishtiruvlar aytishadimi? Bilganlar kommentariyaga yozib ketinglar. Bu men uchun qiziq. Sizlar bilan gap sotib mazza qilib ishimni qilaman-da o'rtoqlar. O'tgan safar uzumlarimni putaganimga bekor putadingiz. Endi meva qilmaydi deb yozibsizlar. O'zi meva qilmagani uchun putadim desam, ba'zilar so'kichi qilsangiz keyin meva qiladi deydi. So'kichi yo'ligi uchun meva qilmayotganini men ham bilaman. Turmush o'rtog'im topganlarga baraka bersin. Inshaalloh uyog'imiz ham so'kichi bo'lib qoladi. Oldingi reyslarımda ko'rgansizlar, shu yerga cheri pomidor bilan bodring ekkandim. Meva qilmadi. Uzumni salqin tushgani uchun yaxshi ekin bo'lmadi. Men olmasam deb pomidor bodringlarni yulib tashladim. Soch patek qizga o'xshab turgan uzum shoxlarini kesib chiroyli qilib oldim. Eng qaymoq joyi shu, qilgan ishimni ko'rib mazza qilib rohatlanaman. Bu holat bitta menda emas, hamma o'rtoqlarimda shunaqa bo'lsa kerak. Gapim rost bo'lsa, like bosib, podpiska bo'lib oling o'rtoqjon. Mingta ish qilib bitta yomon gapirsang shuncha qilgan ishing yo'lib ketadi. To'zir menga nima deb endi ketaveryapsan? To'xta degan ovoz kelsa bo'ladimi? Orqamga qarasam, bir burchaklarda esimdan chiqib qolib ketgan vijdonim ekan. Ko'z qo'rqoq, qo'l botir. Archaqsa o'lmaysan, kel o'zim yordamlashaman deb qolsa bo'ladimi? Ha, seni ham gapingda jon bor. Ishtaha ochar, dangasa ishdan qochar. Dangasa bo'lib ishdan qochganim uchun ishtaham bo'lmasa ozib ketyapmanmikin deb o'ylanib ham qoldim. Shuni ham o'ylab o'tirasanmi? O'ychi o'ylanguncha tavakkalchi ishini bitiribdi deydi. Vijdonim ham o'zimdan o'tgan gapchan ekan. Shunaqa vijdonim bilan laqillab, arilar bilan urushib talashib yashillarni ham tashib oldim. O'zi ham yashillarning orqasi shunaqangi chang bo'lib ketibdi. Ha, endi bahona qilib yuraverganingizdan keyin bundan battar bo'lib ketadi demanglar. Bu yer o'zi aslida molxonamiz yoni. Tepasida mollarimizga yem hashiylar turadi. Har kuni o't tashlaymiz. Ora-chorada o't olib chiqamiz tomga. Axlatlari tushadi, hashiylari tushadi, chang bo'ladi, is bo'ladi, balo battar bo'ladi. Xullas, qishloq sharoitida shunaqa bo'ladi. O'zi ham ko'nglim ko'chasiga kirib yuravergan ekandim. Ana endi chang-chung hashiy-hushiylardan tozalab olganimizdan keyin ohayni ham tayyorlab oldim. Zamonimizdan aylanay, hozir tayyor uyitilgan ohaylar sotadi-ya. Oldin yoshligimizda onalarimiz hovuz kavlab, ohaylarni uyitib, bir kun orada tindirib, keyin ishlatishardi-ya. Sizlar ham ohaydan foydalanganmisizlar? Kommentariyaga yozib ketinglar. Bu men uchun qiziq. Shunaqa qilib arilar bilan urushib talashib yurib, devorimni ham sariqqa bo'yab oldim. Xuddi vada missionniga o'xshab tursin dedim-da. Ana endi tez-tez ko'rishib turish uchun like bosib, podpiska bo'lib olinglar o'rtoqjonlar. Voy o'rtoqlar, turmush o'rtog'im telefon qilib, "Tez tayyorlanib tur, bir joyga borib kelamiz" desa bo'ladimi? Voy nimaga, nima bo'ldi? Qayerga boramiz desam, "Borganda bilasan" dedi. Ha mayli, bu ham bir yaxshilikkadir. O'zing o'zi shunaqa demasa kerak. Yaqinda qizimni tug'ilgan kuni menga shunaqa shirin qizcha tug'ib berganingga deb surpriz qilsa kerak edi deb o'ylab, menga 1 soat vaqt bering, shu uzumlarni yig'ishtirib kesib olmasam hech qayerga chiqmayman desam, "Ha mayli, vaqting bemalol. Men ishdan borgunimcha kechki sovqinga tayyorlanib tursang bo'ldi" dedi. Bismillah deb soch to'zgan qizdek bo'lib yotgan uzumni shoxlarini kesishdan boshladim. Bu orada xayollarimda hali bozorga borib bosh tayoq kiyindim, hali iPhone Pro Max oldirdim. Bir Turkiyaga, bir Amirsoyga, bir Bildirsoyga borib dam olib keldim. Xursandligimni ovozimdan ham sezsanglar bo'ladi-ya o'rtoqlar. Oxir sabrim yetmasdan telefon qildim. Dadasi to'g'risini ayting, qayerga olib borasiz desam, "Ha, qo'ymading. Ha, shu o'zimiz sentrga chiqib bolalarni olib bir marojna yeb kelsaymikin" degandim desa bo'ladimi. Shu payt ichimdan shu yerda bir narsa uzilgandek bo'ldi. Voy nima, ikkita yosh bola bilan kamiga
nega marojniy yegani boramizmi desam, ha nima qilibdi, xohlasang bor, xohlamasang majburiy emas deyuvdi. Orzularim yer bilan bitta bo'lib, nasirinalarim to'kilib yana chiqib ishimni davom ettirdim. Shunda shu uzumlarni ham tortib tushib bor shaxlarini kesib kutaverdim, mana senga meva qilmaganingga deb. Keyin o'ylab qoldim, hamma ayb o'zimda. Xuddi doim shaharma-shahar, chet el dam olib yurgan ayoldek katta oyatda orzular qilib shekilli. Ham musulmonchilik ham sekin-astalik bilan deyishgan kattalar. Bu safar marojniy yeyishga taklif qilgan bo'lsa, keyin safar aylantirib kelishga taklif qiladi dedim-da, yana turmush o'rtog'imga telefon qildim. Rahmat dadajon, siz marojniy yeb kelaylik deb taklif qilganingiz uchun, lekin marojniy ozroq bolalarga sovg'a qilarmikin, tomog'i og'rib qolarmikin deyman-da deb. Keyin safar biron joyga aylanishga borib kelarmiz deb vaziyatdan silqinish chiqib ketdim. Ikkita bolali bo'lib, esli xotin bo'ldimmi bilmadim, lekin erkak kishi bilan tortishgandan ko'ra jimgina undan bir pog'ona past kelib, hammasini hal qilgan yaxshi deb o'ylayman, chunki erkaklar teskarisini qiladi. Shu haqida nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyaga yozib ketinglar. Bu men uchun qiziq. O'rtoqlar, hamma shundan boshlandi. O'zimcha salom o'rtoqlar, bugun remont ikkinchi qismi deb video olmoqchi edim, qo'lim archa qoldi. Bu katta sarg'arga allergiyam borligi uchun hamma joyimga toshma toshib qitishtirishni boshladi. Vaqtimga turmush o'rtog'im vrachlik uchun oz kelib ukollarni qilib, dorilarni ichirib, holatim yaxshiligini ko'rib ketgandan keyin men ham jim o'tira olmadim, boshqa ishlarni boshlab yubordim. Shu desanglar, oshxonamiz kanalizatsiyasini asfalt olib o'tilgan bo'yicha beton qilmasdan qolib ketganda, shu beton qilish qo'limdan kelarmikin deb ozgina sement olib kelib, loyqa olib beton qo'yib ko'rdim. Qarasam, eplaydiganga o'xshayman. Balosan, Hanifa dedimda, beton qo'yishni ham boshlab yubordim. Sementim ham naqd 1 yillik sement ozgina qatib qo'ygan ekan, maydalab loyqa olib, betonni ham eplab tashladim o'rtoqlar. Betonni ham quyib bo'lganimdan so'ng ishga yo'l oldim. Bitta-ya, yana qanaqa ish deysizlarmi? Ha, o'rtog'im, men ishim shunaqa, xohlagan kunim, xohlagan vaqtimda borib ishlasam bo'ladi. Ya'ni tumanimiz markazidagi Oltin asri tilla do'konda SMM mutaxassisi bo'lib ishlayman. Nega endi aynan Oltin asri? Chunki u yerda eng nozik, didli ayollar uchun taqinchoqlar sotadi. Judayam fibr ko'p va eng saralari Oltin asrida. Sizga ham agar tilla taqinchoqlar kerak bo'lsa, Oltin asridan olishingni maslahat beraman. 2 soatga qolmasdan ishlarimni bitirdim-da, uyga yo'l oldim. Uyga kelsam mehmonlar keladigan ekan, sekingina oshlarni qovurib, suvini ham quyib qo'ydim. Bu yog'iga ulgurmay qolmay deb videoga ham ola olmadim. Mehmonlar kuzatib bo'lib, oxirida chiqqan idishlarni videoga olib qo'ydim. Shunaqa qilib bugungi kunim ham o'z nihoyasiga yetdi. Sizga ham qishloqdagi SMMchi kelin hayot qiziq bo'lsa, sahifamga obuna bo'ling. O'rtoqlar, bormisizlar, omonmisizlar? Mendan so'rasanglar, men yaxshiman. Shu oshxonani bir oxlabga hilib olay deb remont ishlarini ham boshlab oldim. Bismillah deb shu oshxonada turgan ortiqcha narsalarni olib chiqishni boshladim. Anchadan beri ishlatilmayotgan kir mashinam va bo'shab qolgan gaz ballonlarini ham tashqariga olib turdim. Shu shkafni ham o'zimcha surib turmoqchi bo'ldim, lekin qarasam kuchim yetmas ekan. Keyin qo'y Hanifa, qo'lingdan keladigan ishni qilsangchi dedimda, ohay tayyorlashni boshlab yubordim. Tashqari devorlarimiz sariq traventin bo'lgani uchun ohayga sariq rang qo'shib oldim. Ohayni ham qo'yiqqina qilib oldim, chunki bitta xohlaganda oppoq chiqsin dedim, keyin dokaga suzib oldim. Yopiray deb bir sakrab stolga chiqib, oxlashni ham boshlab oldim. Oxlaganda ham shunchaki ohayni choplab qo'ymaysizlar qizlar. Devor oxlashni ham bir o'ziga yarasha mas'uliyati, ya'ni san'ati bor. Oxlaganda ham shundoqqina oxlab ketmaysizlar, tepadan pastga qilib, birchigina oxlaysizlar. Bitta cho'tkani ohayga botirib qo'yganinglarda, u yerda qo'yib bo'lib qolishi mumkin. O'shani tepaga, keyin pastga tortib, bir xilda qilib olasizlar. Ohayni ham qo'yiqqina olgan ekandan bitta oxlashda oppoqqina bo'lib chiqdi. Faqat shu tandirimiz tepasi jishi qoraygani uchun 2 qayta oxlashga to'g'ri keldi. Sizlar bilan gap sotib, oshxonalarimni ham oppoqqina chiroyligina qilib oldim. Oppoqqina emas, sariqqina qilib oldim. Xullas, tigini ham ro'shaladim. Bu paytda telefonim zaryad tugagan uchun videoga ola olmadim. Ro'shani qaynoq suvga yutsanglar, qip-qizil chiqadi. Qaynoq suvga yutib turib, teglarni ro'shalab chiroyli qilib oldim. Qani bir baho beringlarchi, qanaqa chiqibdi? Qani kimga malades, menga malades. Qilgan ishimni tomosha qilib, shunaqangi ayram mazza qilib energiya to'laman. Sizlarda ham shunaqami o'rtoqlar? Kommentariyaga yozib ketinglar. Aytgancha, bu remont ishlari hali uzoq davom etadi. O'tkazib yubormaslik uchun sahifamga obuna bo'ling. Siz ham o'rtoqlarim qatorida bo'ling.